Мы часто слышим от мастеров жалобы. Biz tez-tez ustalardan 0.6 mm qalinlikdagi profillarga osmalar yoki ulash elementlarini mahkamlash juda qiyin degan shikoyatlarni eshitamiz. Bu ishlar har doim shift ostida bajariladi. Ustalar yaxshi biladi, havoda og'ir shurup buragich bilan ishlash qanchalik og'ir bo'lishini. Bunday ishlar ustalarni tez charchatib qo'yadi. Shu sababdan biz bu muammoni inobatga olib 0.6 mm dan 0.7 mm gacha bo'lgan metal profillarga osmalar va biriktirgichlarni mahkamlash uchun maxsus shurup ishlab chiqardik. Bu shurup mayda rezbaga ega. Aynan shunday qalinlikdagi profillar bilan yaxshi qotirish uchun mo'ljallangan. Bu juda muhim, chunki kam rezbali shurup profilga to'g'ri o'rnashmaydi. U joyida aylanib ketadi va osmani profilga mahkamlab bo'lgach, uni yana yechish imkoni bo'lmaydi, chunki shurup aylanishda davom etadi. Shuningdek, bizda shurupning burg'ichli modifikatsiyasi ham bor. Bu 0.6 mm dan qalinroq metal qismlarni bir-biriga mahkamlash uchun mo'ljallangan. Yana bir nechta yangiligimiz ham bor. Ular metalni metalga mahkamlash uchun maxsus shuruplar. Bu hamma biladigan parmali shuruplar bo'lib, ular metal profillarni bir-biriga mahkamlash uchun ishlatiladi. Ya'ni biz ikkita yupqa metalni bir-biriga ulash kerak bo'lganda. Shuningdek, bizda parishaybali va burg'ichli shuruplar ham bor. Ular 0.6 mm dan qalinroq metal profillarni birlashtirish kerak bo'lganda ishlatiladi. Barcha original Knauf shuruplarni kompaniyamizning rasmiy dilerlaridan xarid qilishingiz mumkin.